Ular kambag'alni boy qiladiganni olib kelib qo'ydik. Soni Arzonidan. 3 dona. Narxi arzon. Narxi qanchadan? Bitta sovliq puliga beramiz. Bitta sovliq puliga. Bitta sovliq puliga beramiz. Narxini aytib qo'yag'in. Narxi 6 millionga ketaveradi. Uchtasi 6 millionga. Uchtasi 6 million. Vodiy aka, hali ham like bosmadingizmi? Like bosib qo'yinglar. 3,5 millionni pastda qo'chqor chiqarib beraman. 3 million 500 mingni pastida ya. Pastda chiqarib beraman. Barra qo'zimasa? Yerimdan bitta bo'ladi. Bir ko'rsatib. Bo'yi 90. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Hammasi bir pachka variantlar. Narxi to'g'ri qo'yib bunaqa beraman. Narxini arzonlatib beraman deyaptilar. Mana qo'yni qaranglar. Haqiqiy go'zal ekan ha. O'ta maza qilib avval. Jonivor. Mana shu ham ketaveradi shular degan kelasizlar. Mana bu jonivorlarga necha akalar like ayamasdan bosib turing hoji aka mana shularga xudo xolasa. Yuzlarini ham ko'ring. Jonivorlar qaranglar. Manqa sunqa saqlamanlarda. Like bosib toza aka. qo'ylar. Like boshda bosib qo'yishsin, mash kanal yo'qotib qo'ymaslik uchun. Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari, kanalimiz obunachilari. Hurmatli obunachilar, bugungi xudo xolasa 4 partiya, 5 partiya tiniqlardan, zo'rlardan chiqarishga harakat qilamiz. Hafta kunimizga juma, sanamizga 8-may. Xudo xolasa biz birinchi videomizni boshladik. Video boshidan xudo xolasa like bosib akalar, kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib ketinglar. Kim mana shunaqa qo'ylar havas qilsa, hammani uyida shunaqa qo'ylardan 100 ta, 200 talab bo'lsa eng kamida. Xudo xolasa birinchi partiyamizga narxini ham hamma yo'g'ini yo'lida qo'yamiz, ilojini boricha. Video oxirigacha ko'ringlar. 2 million so'mdan qo'zilarni zo'rlardan chiqarib berishga harakat qilamiz akalar. Xudo xolasa mana birinchi partiyamizga Nurullo soni 10 dona. Assalomu alaykum obunachilar. Nurullo, yaxshi kelib oldingizmi? Ha, rahmat, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Obunachilaringizga 4 partiya, 5 partiya chiqarib beramiz. Narxini ham yengil qo'yib beramiz. Arzonroq qilib berasiz ilojini boricha. Xolos yo'lda qo'yib beramiz. Videoni boshlatib o'taylik. 5 dona to'g'ri so'luq bor. Qo'chqorga qo'shishga tayyor. Qo'zini pulida beraman. Bo'ldi, xudo xolasa. Oxirigacha ko'rishsin videoni. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, mana bu qo'ylarga bir qator e'tiborni yaxshilab berasizlar. Jonivorlar qaranglar, hammasi zo'r ekan, go'zal. Bular ham o'z pashт to'xliga o'tib qolgan ekan aka, xudo xolasa. Ular bo'yvasi o'tib qolgan, ular o'zi hali yosh. O'zi hali yosh, xudo xolasa. Yosh, Jonivorlar qaranglar mana. Mana bu joyda olsangiz maza qilasizda qo'ylardi. Xudo xolasa hammasi ham zo'r. Hammasi ochiq dumbadan ekan akalar. Adreslarni qarang, Mana bu tepaga qo'ylar qaranglar. Nurullo. Zo'r ekan. Soni nechta dona bularda aka? Soni Nurullo 10 dona. Soni 10 dona ya, bir pachka ekan. Bir qo'rana variantida. Bitta obunachimiz qo'yib ekan, xudo xolasa. Bir variant, bir qo'roq variant. Bularda qo'chqor sovliqlari qanaqa? Bularni hammasi Nurullo sovliq. Hammasi urg'ochi, xudo Urg'ochi xolasa. hammasi. Jonivorlar qaranglar, hammasi zo'rlardan ekan. O'ylab bir qator ko'rsataylik. Ko'rsataylik. Biz narxini yerimini bitta qilamiz, xudo xolasa. Ikkita bir xil ham bor ekan, egazak emasmi ular? Yo'q. Mashinasiga beramiz lekin. Mana shu narsaga berasiz. Ana shu ikkalarni bitta ushlang aka. Jonivorlar qaranglar, go'zal bo'ldi. Narxini yengil qo'yib beraman. Bo'ldi. Narxini arzonroq qilib qo'yib beraman deyaptilar, ilojini boricha. Jonivorlar hammasi zo'r ekan. Ko'rsating. Yosh oyligi Nurullo bular 5 oylikka olishaveradi. 5 oylik, 6 oylik olishaveradi, xotirjam. Akalar, yosh oyligi 5-6 oylikka xotirjam olaver ekansizlar. Bo'y vasti ham hamma yo'g'i chiroyli. Telefon qilsalaring akalar, o'lchab beramiz bo'y vastini. Bular narxida qoldi gap. Narxini aytib qo'yaman bitta. 100 mingni xayrini qilib beraman. Narxi qanchadan? 4 million 200 mingni xayrini qilib beraman. Hammasi bir joyga bo'lsa ketaveradi ya. Bo'lsa ketaveradi. O'tib ham berasizmi? O'tib beraman obunachilaringizga. Bo'ldi aka. Endi qo'yiladi. 4 million 200 ming so'mdan kami bor o'tib berishar ekan. Buni kamini ayting buni. Tas ayting. 4 milliondan demayman. Ha. 39 dan beraman, hammasini bir joyga olishsin. 300 ming 300 ming o'tib berasiz donasidan. Mashinalar shu bugun yursin. Akalar 10 tasidan 300 ming o'tganda ham 3 million pul o'tib qo'yilyapti akalar, bir o'tganda. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, hammasini olaman desalaring yana o'tib berishadi, xudo xolasa. Dastavkasini qilib beraman. Dastavkasida muammo qilishmasin. Bo'ldi, dastavka xizmatlar O'zbekiston bo'ylab ketaverar ekan. Bitta viloyatga qilib beramiz, xudo xolasa. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar, jonivorlar hammasi zo'r ekan. Bugun videoni oxirigacha ko'ringlar, o'zgacha video bo'ladi bugungi. Qo'chqorlarni Akalar, mana bu qo'chqorlarga bir qator e'tibor berib qo'yinglar. soni 9 dona. Jonivorlar qaranglar, hammasi go'zal ekan, haqiqiy chiroylilaridan, zo'rlaridan, yemga tayyorlaridan ekan. 5 millionliklari ham bor. Buni qo'ydi qarang, yaltirashini jonivor. Mana shu qo'y ham ketaveradi shular narxida. Hammasi bo'ldi. Hammasi zo'r ekan. Soni nechta? Soni 9 dona, bir pachka ekan. Bir kishini qo'yadi xolos hammasi. Mana jonivorlar. Prank o'ynamaysiz aka. Yo'q, telefon qilishadi, yetkazib beramiz. Telefon qilsa tamom. Tamom. Qo'shib berasiz, qo'shib berasiz. Yo'q Nurullo. Jonivorlar qaranglar, hammasi zo'r ekan, haqiqiy mana 3 ta 4 ta qilib ajratib video qilsam mana bunaqa chiqadi qo'ylar. Jonivorlar. Nurullo endi obunachilarimizni hammasiga ham puli yetolmaydi-da. Ha. Ish qilaman, bitta olamiz desa ham video qilib tashlab beraveramiz. Bir donaga ham Bir video dona qilib tashlab beraverasiz-a? Bir donaga o'sha narxda ketaveradi obunachilarimizga. Bo'ldi, xolasa. Ketdi akalar. Bular hamma gap narxida qoldi. Bo'yvasti qanaqa bo'ladi? Ular bo'yvasini ular telefon qilishadi, o'lchab beramiz bo'yvasini. O'lchab berasiz, telefon O'lchab qilishsa. Bo'ldi akalar. Soni 9 donaga hammasi qo'chqor. Qo'chqor so'raganlarga, qo'chqor qidirganlarga mana shu kanalda ссылка ham shuni tashlab qo'yasiz akalar, xudo xolasa. Kimda ishi bitsa hammamizga yaxshi bo'ladi. Bular narxini ayting aka, narxida hammaga. Narxini 3,5 mingda pastda chiqarib beraman dedimi Nurullo? 3 million 500 ming so'mni pastda 3 million mana shu 400 qo'chqorlar. mingdan ketaveradi mana. 100 mingdan xayri bor. 3 million 400 mingdan. 400 Yana o'tib beringchi aka. Tindirib. Nurullo, mana shu kanal yurib ketsin, hoji akalar ham like bossa boru 3 million 300 mingdan ketdi to'pdimiga. Hoji akam hali ham like bosmayaptilar. Like bosib qo'yishadi 3 million 300 mingdan ko'rgandan keyin qo'chqorlarni. Buni ichida hammasi qarab, Buni qo'ydi, qaranglar, qulog'ini, shalpan quloqligini jonivorni. Bunaqalari bor. Nurullo. Haqiq, hammasi zo'r aka. 3 million 300 ming so'mdan To'pdimiga mana 9 tasi bir joyga ketaveradi. Tanlab olishga qanchadan? Tanlab olishgan Nurullo 3 million 500 mingdan tanlab olishgan. 3 million 500 ming so'mdan ichidan yoqqanini ushlab oling, hammasi ketaveradi. Telefon qilib aloqaga chiqinglar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz akalar, xudo xohlasa. Keyingi partiyalarga o'tda ham zo'rlaridan bor. Videoni oxirigacha ko'rishni davom etavering. Obunachilar mana bu qo'ylarni qaranglar. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xohlasa go'zallardan topib kelishga harakat qilyapmiz sizlar uchun. Xudo xohlasa hammasi zo'r. Tiniqlardan kelibdi akamiz. O'ta ham zo'rlardan kelib qo'yibdilar jonivorlar. Xohlasan Nurullo obunachilar maza qiladi. Zo'ridan olib kelibsiz yana, xudo xohlasa. Sovuq. Bir dona qo'chqori bor. 7 tasi so'liq, bir dona qo'chqori bor. Ular ham bir qo'ra variantida. Narxini ham yengil qo'yib beradi. 7 tasi so'liqmi, 8 tasimi bu? Soni 9 ta ekan bu yerda. Bular 8 ta sovuq ekan. 8 tasi so'liq, Bir dona qo'chqori bor-da. bir dona qo'chqori bor. O'ta ham zo'r ekan jonivorlar, qaranglar. Hammasi go'zal. Tiniqlardan so'raganlar aloqaga chiqinglar. Ana shu qo'ying bitta ushlang jonivorni. Zo'r Nurullo ichida. Bo'ldi akalar, xudo xolos. Soni 9 dona, bir dona qo'chqor, 8 ta sovuq. 8 ta urg'ochi ekan. Hammasini zotga qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Jonivorlar qaranglar. Hammasi yungi ham toza, ko'kidan ham bor ekan bir dona. Buni ham ushlab Ko'kni o'zini ham sotaverasizmi? Sotaveramiz Nurullo. Narxini ayt. Sotaveramiz. Bular narxini ayting. Narxi Nurullo оптом iga 3 million 700 mingga ketaveradi. 3 million 700 dan оптом iga ketaveradi, ya. Ketaveradi. Bo'ldi, xolos. 3 million 700 ming so'mdan оптом iga ketaverang akalar. Buni 4 million, 4,5 million, 500 ming, 1 milliondan tushib bergan keragi yo'q. Bir Hammasi dona olsa 3 million 800 mingga ham ketaveradi. Bo'ldi. 3 million 800 ming so'mga tanlab olar ekansizlar, оптом iga 3 million 700 dan ketaverar ekan. Bemalol qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz akalar. Jonivorlarga bir qator e'tibor yaxshilab berib qo'yinglar. Quloqlari ham hammasiniki shalpan quloqlaridan ekan. Jonivorlar o'ta ham zo'r ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Obunachilar, mana bu qo'ylar qaranglar, jonivorlar, dumbalar, hamma yog'i tikka, to'g'li qo'zi ekan. Narxi arzon ekan, eng qizig'i bularni hammasini. Boru. Qo'chqora qo'shamiz desa tayyor qo'chqorga. Qo'chqora qo'shqa tayyor ha. Hammasi разрез tepagacha. Bo'ldi Bir akalar. ko'rsatim qo'ylari. Xudo xohlasa mana bu qo'ylar qaranglar, Narxini jonivorlar. arzon qo'yib beraman. O'ta ham chiroyli polvon ekan jonivor. Haqiqiy go'zallardan ekan. Bundaqalari bor ichida, yilqilar. Mana qo'yni qarang aka. Uzunligi ham o'ta ham uzun ekan ha jonivorda. Hammasini qo'chqora qo'shsa birinchisiga tug'adi. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi? Yosh Yosh oyligi. oyligi Nurullo 12 oylik. 12 oylik atrofida ya. Mana. Jonivorlar qaranglar. Bitta emasdan Nurullo hammasi zo'r, Nurullo bo'ladi. Hammasi zo'r ha. Hammasi zo'r. Yosh oyligi ikkita o'tgan hammasiniki. Qo'chqora qo'shsa birinchisiga tug'adi Nurullo. Bo'ldi akalar, xudo xohlasa. Qo'chqorga qo'shqan tayyordan so'raganlarga aloqaga chiqaverasizlar. Soni 5 dona. Narxi qancha bo'lardi? Nurullo narxini 5-10 olsa boru Ha. 6 milliondan ketaveradi. Anasi 5 tani olsa 6 million so'mdan ketaveradi ya. Ketaveradi. 7 7,5 narxlar yo'qmi endi? Yo'q. Nurullo bugun aytdim, qo'zini pullarga beraman dedim. Bo'ldi aka. 6 million so'mdan hammasini bir joyga olib olsalaring telefon qilaveringlar, kami bor o'tib beramiz ozmozdan. Tanlab olishga qanchadan bular? Tanlab olishgami? Tanlab olish 6 million 200 mingga tanlab olish bo'ladi. 6 million 200 ming so'mdan tanlab olar ekansizlar akalar. Qiziqqan aloqaga chiqaveringlar. Xudo xohlasa zo'rlardan kelishda davom etaveradi. Jonivorlar hammasi go'zal ekan. Bo'ylab yetkazib beraman o'zim. O'zingiz olib O'zim borasiz. olib beraman obunachilarimizga. Bir ko'rsatimni qo'yiladi. Obunachilar, mana bu qo'ylar qaranglar. Bitta qo'chqor, ikkita sovliq. 2 million so'mdan ketaverar ekan jonivorlar. Hammasi zo'r. Qop-qora kashnaklar. Quloqlari ham butun ekan aka bularni. Hozir butun. Kamini ham qilib berasizmi telefon qilsa? Telefon qilsa sunnatga o'tib beraman. O'tib ham berasiz 2 O'tib ham million beraman. so'mdan. O'zim olib borib ham beraman. Доставка si ham ichida. Доставка si ham ichida. Toshkentga so'rab qolsa qanchadan? Toshkentga so'rab qolsa доставка da chiqaveraman, lekin o'zim borolmayman. Bo'ldi, gap yo'q. 2 million so'mdan akalar ketaverar ekan, uchtasi bir joyga. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa bunaqasi juda ham kam keladi. 2 million so'mdan qo'y yo'q u. Bitta qo'y narxida, uchta qo'y, shuni olib qo'ying. Maza qilasiz. Xo'sh akalar, videoni oxiri bu so'nggi partiyamiz. Ketkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar akalar. Mana shu kanalga obuna bo'lib, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab turinglar. Zo'rlarni olib kelishga harakat qilaveramiz. Mana shu akamizdan chiqaveradi doim. Har doim uyga ham kelishaveradi qo'yib, serob. Qo'y Serob ha. Xolos tugab qolmaydi. Mana shu kanal o'zingizniki, xudo O'zimni xolasa. kanalim Nurullo telefon qilishadi, har doim qo'y serob. Mana ko'ryapsiz qo'rada. Navo, xudo xolasa chiroyli qilib beramiz mana narxini. Bo'ldi. Yana bor qo'rada videoga chiqmagan qo'ylar. Yana bor Nurullo, ular o'zlari kelib ko'rib olishadi oladigan. Bo'ldi, gap yo'q. Obunachilardan qo'chqorlar qarang. To'g'ri, mana bu farg'onsangizni. Sotiladi akalar, xudo xolasa. Narxi 9 million 500 ming so'm. Qiziqqanlar aloqaga chiqaveringlar. Qo'chqorda lider.